Assalomu alaykum, iProtech'ga xush kelibsiz. Demak, qiziqqanlar uchun iPhone smartfonlarining narxlari, ya'ni bozordagi narxlar. Qarshingizda turgan, demak, iPhone 13, 12 Pro Max smartfonlar, bir chetdan, demak, narxi hamda ularning kichik bo'lsa-da xarakteristikalarini tanishtirib chiqamiz. Demak, hammamiz bilgan iPhone 13 Pro Max korobka dokumentlari to'liq holatda, amerikanski variant. 1170 dollar. 12 Pro Max iPhone ushbu smartfonda ham korobkalar mavjud. Koreyski variant. Demak, holati juda ham a'lo darajada. 95% akkumulyator yomkisi. Narxi esa 820 dollar. Kichkina ixcham smartfonlarga qiziqqanlar uchun esa iPhone 12 mini. Albatta, bu juda ham qo'lga yaxshi o'tiradigan, ayniqsa kichik qo'lli ayollarga juda ham mos smartfon. Demak, holati juda ham a'lo darajada, akkumulyator sig'imi 98%, narx ham qulay albatta, 500 dollarga. Albatta, korobka dokumentlari ham bor. iPhone 11 Pro Max biroz oldin chiqqan bo'lsa-da, albatta hozir ham aktual holatda 580 AQSh dollari. Akkumulyator sig'imi 84% holat ham ajoyib. Albatta, komplektida korobka dokumentlari ham mavjud. Albatta, mana bunday ajoyib holatdagi ranglar ham ajoyib. iPhone 11 Pro smartfoni holati juda ham a'lo darajada, 64 GB hamda akkumulyator sig'imi 84%, narxi esa 540 dollar. Akkumulyator sig'imi biroz yaxshiroq, ya'ni 93%li iPhone 11 Pro smartfonimiz. Albatta, dokument hamda korobkalari mavjud. Narxi esa 540 dollar. Aynan akkumulyator sig'imi bir xil bo'lgani, har xil bo'lgani sabab narxi bir xil. Keyingi smartfonimiz iPhone XS, juda ham a'lo darajadagi holatda, ya'ni gold sweat, gold rangi, 256 GB, 83% akkumulyator sig'imi, narxi qulay, 360 dollarga. Smartfonni garantiyasi magazindan beriladi. XS qora rangidagisi holati a'lo, 84% sig'im, 64 GB xotira. Narxiga keladigan bo'lsak, 330 dollar. Juda ham qulay, yaxshi variant. Va yana albatta SE smartfonlarga qiziquvchilar uchun iPhone SE 2 holati juda ham a'lo darajada, 87% akkumulyator sig'imi, 64 GB xotira. Albatta, knopkali smartfonga qiziqadigan foydalanuvchilar uchun juda ham a'lo variant. Narxi esa 240 dollar. Va legendarni iPhone 8 smartfoni, albatta smartfon ancha yil oldin ishlab chiqarilgan, biroq holati juda ham a'lo darajada, albatta o'zining muxlislari topiladi. Demak, smartfonimiz akkumulyator sig'imi 77% va xotira 64 GB. Narxi juda ham qulay, ya'ni 165 dollar. Agarda shu smartfonlarning biror birisiga qiziq bo'lgan bo'lsa, video opisaniyasida kontaktlarni qoldiramiz. Smartfonlarni bemalol sotib olishingiz mumkin.